assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshim men zemi ahmedovaman psixiatr psixoterapevt psixologman va menga kelayotgan savollarni ichida eng diqqatga sazovor bo'lgani shu odamlarni ichidagi murojaatchilarni ichidagi eng qiynagan holat nima deb aytsak uyqusizlik ekan uyqusizlik bu insonni shunchalik og'ir holatlarga olib keladiki shu ishlash layoqatini buzilishiga hayotdagi farzandlari oilasi bilan mazza qilib yashashga imkoniyat yo'qolib qolishiga inson yashayapti nafas olyapti lekin u sog'lom emas uni miyasi charchayapti u uxlay olmayapti degan holat judayam og'ir holat ekanligini tushunib yetyapman e, psixoterapiyada bu insomniya deb atalab insomniya bu uyqu buzilishi uxlashni uyqu jarayonini va uxlaganda dam olishini buzilishi patologik holatga kirishi uyqusizlik insomniya e, patologiyalar deb ataladi bugun siz azizlarim bilan soat to'qqizda uyqusizlik va uni qanday davolash mumkin degan mavzuda suhbat olib boramiz siz azizlarimning savollariga uyqu muammolaridagi savollarga to'liq javob berishga harakat qilaman qatnashing va ushbu muammodan forig bo'lishga yo'l toping